Shahardagi premium elektromobillardan birini boshqarishni xohlaysiz-u, lekin ortiqcha xarajat qilishni istamaysizmi? Ijara lizing va Evolution Motors bilan bu endi haqiqat. Leap Motor C01 yangi avlod texnologiyalari mujassam bo'lgan elektromobil. Birinchi qarashdayoq ushbu elektromobil qulaylik va uslubni qadrlaydiganlar uchun yaratilganini tushunasiz. Ming marta gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal. Uchta katta ekran aqlli makon effektini yaratadi. Elektr boshqaruvli isitish va ventilyatsiya funksiyali o'rindiqlar, ovozli boshqaruv tizimi va panoramali tom jahon darajasidagi sifatda. Eng qiziqarli tomoni, siz Leapmotor C01 ni ijara lizing orqali eng foydali shartlarda xarid qilishingiz mumkin. Boshlang'ich to'lov 30% dan 48 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati, to'liq rasmiylashtirish va rasmiy kafolat. Bu shunchaki avtomobil emas, bu sizning yangi darajadagi qulaylik va ishonchingiz. Leapmotor C01 ni tanlang, qolganini ijara lizing hal qiladi.